Assalomu alaykum azizlarimiz. Hammani kirib kelayotgan mana, kirib kelgan xotira kuni bilan. Eslatma qilib xotira kunini muborak qilmoqchiman. O'tganlarni Alloh rahmat aylasin. Bu xotira kuniga bir qo'shiq yozdik. Hammanglarning esinglarda bo'lsa kerak, ko'pchiliginglar tanigансizlar. Shirin degan qizimizni onalariga mansub bo'lgan so'zlarga qo'shiq yozdik. Xotirasiga Alloh rahmat aylasin. Qayon ketding ey go'zal malak, Allohimning suyuk erkasi, menla birga bo'zladi falak, g'amga botib qurib dengasi, gulga qo'ngan kapalakdayin ko'ngillarini ravshan etding,